Assalomu alaykum. Demak, bugun biz sizlar bilan an va mod va an va chimod grammatikalarimizni farqini va bularni qachon ishlatishimiz kerak va qachon qaysi biridan foydalanishimiz kerakligi haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lib o'tamiz. Ya'ni bu grammatikalarning farqini bilasizmi? Birinchi savolimiz. Ya'ni shunga javob ola olasiz hozir. Qachon qaysi grammatikadan foydalanish kerakligi haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Va bugun bu grammatikalarning siz bilgan va bilmagan ma'lumotlari bilan tanishib chiqamiz degan umiddaman. Biz bilan qoling va qisqa vaqt ichida sizga yaxshi ma'lumotlar ulashishga harakat qilaman. Xo'p. Bo'lmasa, birinchi bo'lib an grammatikamizdan boshlaymiz. Ya'ni an grammatikamiz fe'llarning avvalida kelib inkor gap yasashda foydalaniladi. Ya'ni o'zbek tiliga birinchi shaxsga nisbatan mayman, ikkinchi uchinchi shaxsga nisbatan esa mayda deb tarjima qilinadi. Chingurul anmannayo, ya'ni do'stimni uchratmayman, ya'ni o'z xohishi bilan qandaydir ish harakatini bajarmasligini aytyapti. Qiyinshinim ko'giril anmogoyo, qiyinshi go'shtni yemaydi degan ma'noda ketyapti. Ya'ni ikkinchi uchinchi shaxsga nisbatan tarjimaga ega bo'ladi-da. Kongbu eyo, anyo, kongbu anheyo. Okuyapsız mı? Yok. Okumayapman diyen tercümeye ege bo'ladi. Demek an gramatikamız bilen tanışıp olduk. Endi ise mod gramatikamız bilen tanışıp çıkmamız. Mod gramatikamız ham fiillerinin oldudan kullanılıp keyingi de bo'ladigan iş hareketini qila olmasligini ifodalab keladi. Ya'ni qandaydir sabab tufayli bajara olmasligini bildiradi. Misollarni ko'rib chiqamiz. Chonon chachongorul mottay, ya'ni men velosipedni mina olmayman, ya'ni qandaydir sabab tufayli. Mariko shinin kimchiril an mot mogoyo, ya'ni Mariko kimchini yeya olmaydi, qandaydir sabab tufayli shu ishni bajara olmaydi. Pigoneyo, charchadingizmi? Ne, oje chamil mot chasoyo? Ha, kecha uxlay olmagan edim. Shunda shunda ish bajara olmagan edim, ya'ni sabab borligini bildiryapti. So'nggi misolimizni ham ko'rib qo'yamiz. Chonin neil hakkyoye, mot kalkoye yo. Men ertaga maktabga bora olmayman degan tarjimaga ega bo'lyapti. Ya'ni qandaydir ish harakatini biror bir sabab tufayli bajara olmasligini bildiryapti. Davom ettiramiz, demak. Endi esa siz kutgan payt, ya'ni mod va an grammatikalarimizning farqini bilib olamiz. Birinchi farq. Mod grammatikamiz, ya'ni biror bir insonni xohishi boru, lekin iloji yo'qligini bildirib keladi. An grammatikamiz esa o'z xohishi bilan shu ish harakatini bajara olmasligini bildiradi. Ya'ni shu ishni bajarishga xohishi yo'qligini bildiradi. Misollarni ko'rib o'tamiz bittadan, demak. Ko'xyangi kayo, vataningizga borasizmi? Anio, motkayo, irimanayo, yo'q, bora olmayman, ishim ko'p. Ya'ni qandaydir sabab tufayli shu ishni bajara olmasligini bildiryapti. An grammatikamiz esa chumariyakkyo kayo, hafta oxirida maktabga borasizmi? Anio, ankayo, yo'q, bormayman, ya'ni shu ishni bajarmasligini bildiryapti. Ikkinchi farqimiz esa mod grammatikamiz faqat fe'llarga qo'shiladi. An grammatikamiz esa ham sifatlarga ham fe'llarga nisbatan ishlatish mumkin. Demak, mod va an grammatikalarimizni farqini bilib oldik degan umiddaman. Endi davom ettiramiz. Chi anda grammatikamiz bilan tanishib chiqamiz. Bu grammatikamiz fe'l va sifatga qo'shilib, inkor yasashda ishlatiladi. Sifatlarda emas, fe'llarda esa mayman deb tarjima qilinadi. I kudunun piyolo piyonaji anayo. Bu tufli unchalik qulay emas. Ondrin chubji anneyo. Bugun sovuq emas. Onil oje suril masiji anasoyo. Men kecha aroq ichmadim degan tarjimaga ega bo'lyapti. Ya'ni bu grammatikamiz ham an grammatikamizga o'xshab ketadi. Faqatgina bitta farqi bor bunda. An grammatikamiz fe'l va sifatlarning oldidan qo'llanilsa,
Ki anda gelen maddemiz fe'l ve sıfatlardan keyin kullanıladigan şu farklı bo'ladi. Yaxshi, demek devam ettiremiz. Endi ise mod gramatikamız, mod gramatikamız bilan tanışıp olamız. Bu koşumçamız ham fe'liga qo'shilib biror bir sabab orqali bir iş hareketini bajara olmasligini ifodalab keladi. O'zbek tiliga qila olmayman, shuni bajara olmayman degan ma'noda tarjima qilinadi. İltemune kohyani kajimote soyo. İşim sababli vatanımge borolmadım. Degen tercüme gibi bulat. Yani nimadır sabab tufali. Şigani obsoso çingu agu manaji mote soyo. Vaktim yokligi sabab dostum bilan uçraşı olmadım. Kemge kolyosu kuncani nagaji mote soyo. Şamolla kolgenim sabab vatanımge bora ol. Yani vatan zavotke çıka olmadım. Degan tarjimaga ega bo'ladi. Davom ettiramiz va endi esa chimotxada va chi anda grammatikalarimizni farqini bilib o'tamiz. Chi anda grammatikamiz fe'lga qo'shilib biror bir harakatni o'z xohishi bilan bajarmasligini ifodalar edi. Chimotxada grammatikamiz esa fe'lga qo'shilib biror bir sababni qandaydir sabab tufayli biror bir ish harakatni amalga oshira olmasligini ifodalab kelar edi. Misollarni ko'rib o'tamiz. Hakkiyoyi kaji anayo. Maktabga bormayman. Yani o'z xohishi bilan. Chimotxa deydi esa kamgi temune. Hakkiyoyi kaji moteyo. Yani shamollashim sababli maktabga bora olmayman. Yani qandaydir sabab tufayli bajara olmasligini aytadi. Mana bu yerda esa o'z xohishi bilan bajara olmasligini aytadi. Kvairil saji anayo. Meva'ni sotib olmayman. Yani o'z xohishi bilan qilmasligini aytyapti. Ko'xyanga kayo, vataningizga borasizmi? Aniyo kaji motheyo. Yo'q, bora olmayman. Ishim ko'p. Iri manayo. Ni qandaydir sabab tufayli vataniga bora olmasligini aytib o'tyapti. Bo'lmasam davom ettiramiz. Va e'tiboringiz uchun rahmat. Biz bilan qoling. Sizga doim eng yaxshisini tilaymiz. Korean Language Zafarjon va Baxtiyor Sonsenim siz uchun maxsus.